Saba surasi Makka da nozil qilingan 54 oyatdan iborat. Saba Yaman diyoridagi qadimiy shahar nomi. Unda Bilqis ismli malika hukmdor bo'lgan va Sulaymon alayhissalom bilan o'rtalarida kechgan mojarolar to'g'risida Naml surasida bayon qilindi. Bu surada mazkur Saba qabilasining noshukrliklari sababli noz-ne'matlardan mahrum bo'lgani, Davud va Sulaymon alayhissalom qissalari, haq bilan botilning o'zaro kurashi, ezgulikka berilajak ajru savoblar, yovuzlikka atalgan uqubat va jazolar to'g'risida oyatlar bayon etilgan. Ayniqsa jinlar ham inson kabi g'aybiy sirlarni bilmasligi to'g'risidagi muhim ma'lumotlar ushbu surada o'z aksini topgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Hamd Allohga xosdir. U shunday zotki, osmonlardagi va yerdagi bor narsa unikidir. Oxiratda ham hamd faqat unga xosdir. U hakim, hikmatli va xabir, xabardordir. U yerga kiradigan narsalarni ham, undan chiqadigan narsalarni ham, samodan tushadigan narsalarni ham, unga ko'tariladigan narsalarni ham bilur. U rahimli va mag'firatlidir. Kofir bo'lgan kimsalar bizlarga qiyomat kelmas dedilar. Ayting, yo'q, g'aybni biluvchi Rabbimga qasamki, shak shubhasiz u qiyomat sizlarga kelur. Osmonlar va yerdagi bir zarra misolicha, undan ham kichik yoki katta biror narsa undan maxfiy bo'lmas va albatta u aniq kitobda, Lavhul Mahfuzda mavjuddir. Toki Alloh iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarni mukofotlashi uchun qiyomat qoyim bo'lur. Ana o'shalar uchun mag'firat va jannatda farovon rizq bordir. Oyatlarimizga qarshi kurashish harakatida yurgan kimsalar uchun alamli azob jazosi bordir. Ey Muhammad, ilm berilgan zotlar sizga Rabbingiz tomonidan nozil qilingan Qur'onning haq kitob ekanini va u kitob yoki Alloh qudratli va hamdga loyiq zotning yo'liga hidoyat qiladi deb bilurlar. Kofir bo'lgan kimsalar derlar, sizlarga chirib, titilib, bo'lak-bo'lak bo'lib ketgan vaqtingizda albatta sizlar yana yangitdan yaratilursiz deb xabar beradigan bir kishini, Muhammadni ko'rsataylikmi? U Alloh sha'niga yolg'on to'qidimi yoki unda jinnilik bormi dedilar. Yo'q, balki oxiratga ishonmaydiganlar do'zaxdagi azobda va hidoyatdan uzoq zalolatdadirlar. Axir ular oldilaridagi va ortlaridagi, atroflaridagi narsalarga, osmon va zaminga boqmaydilarmi? Agar biz xohlasak, ularni yerga yuttirib yuborurmiz yoki ustilariga osmondan parchalar tushirurmiz. Albatta, bunda har bir Allohga iymon va ixlos bilan qaytuvchi banda uchun alomat bordir. Biz Davudga ulug' fazl martaba ato etdik.
ey tog'lar va qushlar, Dovud bilan birga tasbeh aytingiz. Yana uning uchun temirni xamirdek muloyim qilib qo'ydik. Dovudga dedik: sovutlar yasagin va ularni yasashda me'yorni bilgin. Ey Dovud oilasi, yaxshi amal qilingiz, zero men qilayotgan yaxshi yomon amallaringizni ko'rib turuvchidirman. Sulaymonga ertalab 1 oylik, kechki payt 1 oylik masofani bosib o'tadigan shamolni bo'yin sundirdik va uning uchun mis bulog'ini oqizib qo'ydik. Yana jinlardan ham Parvardigorining izni bilan uning qo'l ostida ishlaydigan jinlarni bo'yin sundirib qo'ygandirmiz. Ulardan kim bizning amrimizdan chetlasa, biz unga o't azobidan tottirib qo'yamiz. Ular Sulaymonga misdan u xohlagan narsalarni, mehroblar, ibodatxonalar, timsollar, haykallar, suratlar, hovuzlar kabi katta laganlar va o'choqlarga o'rnashuvchi qozonlarni yasab berurlar. Ey Dovud oilasi, bu ne'matlarning shukronasi uchun amal, ibodat qilingiz. Bandalarim orasida Allohga shukr qiluvchisi ozdir. Bas qachonki biz unga, Sulaymonga o'limni hukm qilganimizda, uning o'limiga faqat hassasini yeyayotgan kemiruvchi qurtgina dalolat qildi. Bas qachonki u qulab tushgach, jinlar aniq bildilarki, agar ular g'aybni biluvchi bo'lganlarida, bu xor qiluvchi azobda, mehnatda uzoq muddat qolmagan bo'lar edilar. Saba aholisi uchun o'z maskanlarida Allohning fazliga doir bir alomat bor edi. O'ng tomon ham, so'l tomon ham bog'roq bo'lib, biz ularga Parvardigoringiz rizqidan bahramand bo'lingiz va unga shukr qilingiz. Shahringiz pokiza shahar, Parvardigoringiz mag'firatli Parvardigordir degan edik. Bas ular shukurdan yuz o'girgach, biz ularning ustiga to'g'on bilan to'sib qo'yilgan selni ochib yubordik va ularning bog'larini achchiq mevali, yulg'unzor va siyrak butazor bog'larga aylantirib qo'ydik. Kofir bo'lganlari sababli ularni mana shu jazo bilan jazoladik. Biz kofirdan o'zga kimsaga jazo berar edik. Biz ular bilan o'zimiz muborak qilgan shaharlarning orasida ko'rinib turadigan qishloqlarni barpo qilib, ular orasida yurish masofasini ham o'lchab, ularga bu qishloqlarda kechalari ham, kunduzlari ham tinchgina yuraveringiz degan edik. Ular esa bu ne'matlarga noshukrlik qilib, Parvardigoro, safarlarimiz orasidagi masofani yiroq qilgin deyishib, o'zlariga zulm qildilar. Bas biz ularni odamlar og'zidagi cho'pchakka aylantirib qo'ydik va ularni bo'lib tashladik. Albatta, bunda har bir sabrli va shukr qiluvchi inson uchun alomatlar bordir. Dar haqiqat,
iblis ularning ustidagi men ularni yo'ldan ozdira olurman degan gumonini ro'yobga chiqardi. Bas Saba qabilasi iblisga ergashdilar. Faqat bir guruh mo'minlargina qoldilar. Iblisning ular ustidagi hukmronligi faqat oxiratga iymon keltiradigan kishilarni undan oxiratdan shubhada turgan kimsalardan ajratib olishimiz uchun bo'ldi. Rabbingiz barcha narsani kuzatib turuvchidir. Ey Muhammad, mushriklarga ayting: sizlar Allohdan o'zga ilohlar deb gumon qilgan butlaringizga iltijo qilaveringiz. Ular na osmonlarda va na yerda bir zarra vaznacha narsaga ega emasdirlar va ular uchun sheriklik ham yo'qdir, hamda ulardan unga biror madadkor ham yo'q va kerak ham emasdir. Qiyomat kuni Alloh huzurida faqat u izn bergan kishilarning shafoati oqlovigina foyda berur. To qachonki izn berilib, dillaridan qo'rquv ketkazilgach, ular bir-birlariga Parvardigoringiz nima dedi, izn berdimi deb savol qilishib, haqni aytdi, shafoatga izn berdi, u oliy va buyuk zotdir deb javob qilurlar. Ey Muhammad, mushriklarga ayting: kim sizlarni osmonlardan va yerdan rizqlantirur? Javobini ham o'zingiz berib, Alloh deng. Bizlar yoki sizlar esa hidoyat uzradirmiz yoki aniq zalolatdadirmiz. Ayting: biz qilgan gunoh to'g'risida sizlar mas'ul bo'lmassiz va sizlar qilayotgan amallar to'g'risida bizlar mas'ul bo'lmasmiz. Ayting: Rabbimiz qiyomat kuni o'rtamizni jamlar, so'ngra o'rtamizda haqiqat, adolat bilan hukm qilur. Faqat ugina adolat bilan hukm qiluvchi va haqiqatni biluvchidir. Ayting: ey mushriklar, sizlar unga Allohga qo'shib olgan sheriklaringizni menga ko'rsatingizchi? Yo'q, balki Allohning o'zigina qudratli va hikmatli zotdir. Ey Muhammad, biz sizni haqiqatan barcha odamlarga xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi bo'lgan holingizda payg'ambar qilib yubordik. Lekin odamlarning aksariyati bu haqiqatni bilmaslar. Ular: agar rostgo'y bo'lsangiz, aytingizchi, mana shu va'da, qiyomat qachon bo'ladi derlar. Ayting: sizlar uchun shunday bir kunning va'dasi borki, undan biror soat orqaga ham, ilgariga ham sura olmassiz. Kofir bo'lgan kimsalar: bizlar bu Qur'onga ham, undan oldingi kitoblarga ham sira iymon keltirmaymiz dedilar. Ey Muhammad, agar siz o'sha zolim kimsalarni qiyomat kuni Parvardigor huzurida tik turgizib qo'yilib, bir-birlariga gap qaytarayotganlarini ko'rsangiz edi, o'shanda zaif sanalgan kimsalar mutakabbir kimsalarga, o'z peshvolariga: agar sizlar bo'lmaganingizda bizlar albatta mo'minlar bo'lar edik deydilar. Mutakabbir bo'lganlar qiyomatda zaif sanalganlarga:
sizlarga hidoyat kelganidan so'ng sizlarni undan biz to'sdikmi? Yo'q, o'zlaringiz jinoyat qiluvchi edingiz derlar. Zaif sanalganlar, mutakabbir bo'lganlarga, yo'q, kecha va kunduzgi makr sizlarda bor edi. O'shanda sizlar bizlarni Allohga kofir bo'lishga va unga teng sheriklar qilishga buyurar edingiz deydilar. Azobni o'z ko'zlari bilan ko'rgan vaqtlarida ular ichlarida nadomat qiladilar va kofir bo'lgan kimsalarning bo'yinlariga kishanlarni solurmiz. Ularga dunyoda qilib o'tgan qilmishlariga yarashagina jazo berilir. Biz qaysi bir qishloqqa biror ogohlantiruvchi payg'ambar yubormaylik. Albatta u joyning maishat parastlari biz sizlar elchi qilib yuborilgan dinga kofirmiz deganlar. Yana ular bizlarning mollarimiz va farzandlarimiz ko'proq, binobarin bizlar azoblanuvchi emasmiz dedilar. Ey Muhammad, ularga ayting, albatta Rabbim o'zi xohlaganlarning rizqini keng qilur va o'zi xohlaganlarning rizqini tang qilur. Lekin ko'p odamlar buni bilmaslar. Na mollaringiz va na farzandlaringiz sizlarni bizning dargohimizga yaqin qiluvchi emasdir. Faqat iymon keltirgan va solih amallar qilgan zotlar aynan o'shalargagina qilgan amallari sababli necha barobar mukofot bordir va ular jannatdagi ko'shklarda osoyishtalikda bo'lurlar. Bizning oyatlarimizga qarshi kurashish harakatida yuradigan kimsalar, ular azobga hozir qilinuvchidirlar. Ayting, albatta Rabbim bandalaridan o'zi xohlaganiga rizqni keng qilur va o'zi xohlaganiga rizqni tang qilur. Biror narsani muhtojlarga xolis ehson qilsangiz, bas Alloh uning o'rnini to'ldirur. U rizqlantiruvchilarning yaxshisidir. Eslang, Alloh ularning, mushriklarning barchalarini to'plab, so'ngra farishtalarga, ana u mushriklar sizlarga ibodat qiluvchi bo'lganmidilar deydigan kunda farishtalar, pok Parvardigoro, ular emas, o'zing bizlarning do'stimizdirsan. Ha, ular jinlarga ibodat qilar edilar. Ularning aksariyati ularga iymon keltiruvchidirlar derlar. Bas bu kunda biringizga na foyda va na zarar yetkazishga ega bo'lmas va biz zolim bo'lganlarga o'zlaringiz yolg'on degan do'zax azobini totib ko'ringiz dermiz. Qachonki ularga bizning oyatlarimiz aniq holda tilovat qilinsa, ular bu Muhammad faqat sizlarni ota-bobolaringiz ibodat qilib o'tgan narsalardan to'smoqchi bo'lgan kimsadir derlar. Va bu Qur'on faqat to'qilgan bir bo'xtondir derlar. Kofir bo'lganlar ularga haqiqat Qur'on kelgan vaqtda u haqda bu aniq sehrdan boshqa narsa emas dedilar. Holbuki Isodan keyin biz ularga o'qib o'rganadigan kitoblarni keltirgan emasmiz
va ularga sizdan avval biror ogohlantiruvchi payg'ambar ham yuborgan emasmiz? Ulardan ilgari o'tgan ummatlar ham o'z payg'ambarlarini inkor etgan edilar. Holbuki Makka mushriklari biz ularga ato etgan ne'matlarning 10dan biriga ham yetganlari yo'q. Bas, o'shalar mening payg'ambarimni inkor etishgach, mening e'tirozim qanday bo'lgan edi? Shular haqida eslab ko'ring. Ey Muhammad, mushriklarga ayting: men sizlarga faqat birgina narsani, Alloh uchun juft holda va yakka holingizda turishga, so'ngra tafakkur qilingiz deb nasihat qilurman. Sohibingiz Muhammadda hech qanday jinnilik yo'qdir. U faqat qattiq azob oldidan sizlarga yuborilgan bir ogohlantiruvchi payg'ambardir xolos. Ayting: men sizlardan payg'ambarligim uchun ajr, haq so'ramayman. Bas, u sizlarga bo'la qolsin. Mening ajrim faqat Allohning zimmasidadir. U barcha narsaga, gapimning rost ekaniga ham guvohdir. Ayting: albatta Rabbim botillikni haqiqat Qur'on oyatlari bilan chetga uloqtirur. U g'ayb narsalarni aniq biluvchidir. Ayting: haqiqat Qur'on keldi. Soxtalik qaytadan shirkni boshlay olmas va uni asliga ham qaytara olmas. Ayting: agar men yo'ldan ossam bas, faqat o'z zararimga ozurman va agar hidoyat topsam ham Rabbim menga qilayotgan vahiy sababliginadir. Albatta, u qalb va tillardagi gaplarni eshituvchi va bandalariga yaqindir. Ey Muhammad, agar siz mushrik va kofirlarni dahshatga tushgan, yo'qolishning iloji yo'q va yaqin bir makondan do'zax sari olib ketilayotgan paytlarida ko'rsangiz edi, o'sha kunda ular iymon keltirdik deydilar. Yiroq bir joydan tavbaga erishish qayoqda ekan ularga? Holbuki ular ilgari dunyoda unga kofir bo'lgan edilar. Holbuki ular yiroqdan turib g'aybga, oxiratga tosh otar edilar. Mana endi xuddi ulardan oldingi ham fikrlariga qilingani kabi ular bilan istaydigan narsalari iymon o'rtasi to'sib qo'yildi. Zero ular dunyoda shak shubhada edilar.